Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun men sizlar bilan 1 iyuldan pensionerlar uchun kuchga kiradigan yangi talablar haqida juda muhim gaplashmoqchiman. Bu mavzu faqat hozir pensiya olayotgan insonlarga emas, balki ota-onasi, buvisi, bobosi, turmush o'rtog'i yoki yaqin qarindoshi pensiyada bo'lgan har bir oilaga tegishli. Chunki bitta hujjat yetishmasa, bitta ma'lumot noto'g'ri bo'lsa yoki bank kartasi, yashash manzili, ishonchnoma masalasida e'tiborsizlik bo'lsa, pensiya to'lovi kechikishi, qayta tekshiruvga tushishi yoki vaqtincha to'xtab qolishi mumkin. Men bugun bu masalani oddiy tilda amaliy misollar bilan tushuntirib beraman. Iltimos, videoni oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim nozik joylar aynan o'rtada va oxirida bo'ladi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlarni vaqtida bilgan odam ortiqcha yugur-yugurdan, asabiylashishdan va pul kechikishidan saqlanadi. Avval pensiya masalasida ko'p ishlar odat bo'yicha yurardi. Masalan, pensioner pensiyasi bank kartasidan olardi. Ayrimlar pochta orqali olardi. Ayrimlar esa ishonchnoma orqali farzandi yoki qarindoshiga oldirardi. Ko'pchilik men pensiyaga chiqqanman, endi har oy pul tushaveradi deb o'ylardi. Lekin amalda davlat organlari pensioner haqidagi ma'lumotlar to'g'ri ekanini, u yashayotgan manzil, bank rekvizitlari, shaxsni tasdiqlovchi hujjatlari, mehnat staji va ayrim hollarda qo'shimcha to'lovlarga asos bo'lgan ma'lumotlar yangilanganini tekshirish kerak bo'ladi. Iyuldan asosiy e'tibor shunga qaratilmoqda. Pensiya tizimida ma'lumotlar aniqligi kuchayadi. Pensionerning shaxsi, yashash holati, bank hisob raqami, hujjatlari va ayrim imtiyozli to'lovlar bo'yicha asoslar qayta tartibga solinadi. Men buni qo'rqitish uchun aytmayapman. Aksincha, tayyor odam hech narsadan qo'rqmaydi. Muammo shundaki, ko'pchilik oddiy xatolar sababli muammoga duch keladi. Pasport muddati o'tgan bo'ladi, ID karta olinmagan bo'ladi, bank kartasi bloklangan bo'ladi, telefon raqami boshqa odam nomida bo'ladi, yashash manzili o'zgargan bo'ladi. Lekin pensiya bo'limiga xabar qilinmagan bo'ladi. Ilgari bunday masalalar ba'zan uzoq vaqt bilinmay qolishi mumkin edi. Endi esa elektron bazalar bir-biri bilan ko'proq solishtiriladi. Fuqarolik holati, yashash joyi, bank ma'lumotlari, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha ma'lumotlar, ishga kirganlik yoki daromad manbalari haqidagi ayrim axborotlar tizimlarda ko'rinadi. Shuning uchun hech kim bilmaydi degan davr tugab bormoqda. Agar hujjat to'g'ri bo'lsa, muammo yo'q. Agar ma'lumotlarda farq bo'lsa, savol tug'iladi. Birinchi qism, nimalarni bilish kerak? Kim xavotir olishi kerak? Kim xavotir olmasa kerak eng avvalo? Har bir pensioner o'zining asosiy ma'lumotlarini tekshirtirib qo'yish kerak. Men bu yerda murakkab narsani nazarda tutmayapman. Birinchi navbatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat amalda bo'lishi kerak. Agar pasport muddati tugagan bo'lsa, ID karta almashtirilishi kerak bo'lsa, buni paysalga solmang. Ko'p pensionerlar men uyda o'tiribman, menga pasport nima uchun kerak deb o'ylaydi. Lekin bankda karta ochishda, pensiya bo'limida ariza berishda, notariusda ishonchnoma rasmiylashtirishda, davlat xizmatlari markazida ma'lumotnoma olishda shaxsiy hujjat birinchi talab qilinadi. Masalan, 8 yoshli onaxon pensiyasini har oy bank kartasidan oladi. Kartaning muddati iyul oyida tugaydi. Onaxon esa buni bilmaydi, chunki kartadagi kichik yozuvlarga e'tibor bermagan. Iyul oyida pensiya tushadi, lekin karta ishlamaydi. Bankka borganda pasport muddati ham tugaganini aytishadi. Natijada bitta oddiy masala 2-3 kunlik yugur-yugurga aylanadi. Agar u iyundan oldin hujjatini va kartasini tekshirtirib qo'yganda pensiyani vaqtida, ortiqcha muammosiz olardi. Ikkinchi muhim masala bank kartasi va hisob raqami. Hozir pensiyalar ko'p hollarda bank kartalariga o'tkaziladi. Agar karta bloklangan bo'lsa, muddati tugagan bo'lsa, egasining ma'lumotlari bank bazasida eski pasport bilan turgan bo'lsa yoki telefon raqami boshqa odamga rasmiylashtirilgan bo'lsa, muammo chiqishi mumkin. Men maslahat beraman. Pensionerning o'zi yoki ishonchli farzandi bankka borib, karta muddati, hisob raqami, telefon raqami, SMS xabarnoma holati, kartaning faol yoki faol emasligini tekshirsin. Bu ish ko'pi bilan 15-20 daqiqa vaqt oladi. Lekin keyin bir oylik pensiya kechikishining oldini oladi. Uchinchi masala, yashash manzili. Ba'zi pensionerlar bir tumanda ro'yxatda turadi, lekin aslida boshqa tumanda farzandinikida yashaydi. Ba'zan bu yillar davom etadi. Oddiy hayotda bu katta muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin pensiya, ijtimoiy nafaqa
kompensatsiyasi yoki qo'shimcha yordam masalasida yashash manzili muhim ahamiyatga ega. Agar tizimda siz bir joyda ko'rinsangiz, amalda boshqa joyda yashasangiz, ayrim xizmatlar bo'yicha tushunmovchilik chiqadi. Ayniqsa, parvarishga muhtoj keksalar, nogironligi bo'lgan pensionerlar, yolg'iz yashovchi shaxslar uchun bu juda muhim. Endi kim xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda hujjatlari eskirgan, pasporti muddati tugagan, bank kartasi yaqin oylar ichida tugaydigan, pensiyasini ishonchnoma orqali oldiradigan, yashash manzilini o'zgartirgan, qo'shimcha imtiyoz yoki ustama olayotgan pensionerlar tayyor turishi kerak. Shuningdek, nogironlik pensiyasi olayotganlar, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan oilalar, chet elga vaqtincha ketgan yoki uzoq muddat boshqa joyda yashayotgan pensionerlar ham o'z ma'lumotlarini albatta tekshirtirishi kerak. Kim xavotir olmasligi kerak? Agar pensionerning ID kartasi amalda bo'lsa, bank kartasi faol bo'lsa, pensiya o'z nomidagi hisob raqamga tushayotgan bo'lsa, yashash manzili to'g'ri bo'lsa, hech qanday ortiqcha qo'shimcha to'lov bo'yicha noto'g'ri ma'lumot bo'lmasa, unda vahimaga o'rin yo'q. Yangi talablarning maqsadi pensiyani bekor qilish emas, balki tartibni aniq qilish. Toza, to'g'ri va yangilangan ma'lumotga ega odam odatda muammoga duch kelmaydi. Keling, yana bir real misolni olaylik. 72 yoshli otaxon 3 million 200 ming so'm pensiya oladi. U pensiyasini o'zi emas, o'g'li orqali oladi, chunki sog'lig'i yaxshi emas. O'g'li avval eski ishonchnoma bilan bir necha oy pul olib kelgan. Lekin ishonchnoma muddati tugaganini unutgan. Iyuldan keyin bank yoki mas'ul tashkilot hujjatni qat'iy tekshirsa pul berilmaydi. Otaxon uyda kutadi, o'g'li bankdan qaytadi, keyin notariusga borish kerak bo'ladi. Agar otaxon yura olmasa, notariusni uyga chaqirish masalasi chiqadi. Bu esa vaqt, xarajat va asab degani. Shu sababli ishonchnomaning muddati, kimga berilgani, qanday vakolatlar yozilgani oldindan tekshirilishi kerak. Yana bir holat. Pensioni ayol boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha ham ma'lum to'lov oladi yoki nogiron farzandi uchun alohida ijtimoiy yordamga bog'langan bo'lishi mumkin. Agar oilaviy holat o'zgarsa, farzand voyaga yetsa, o'qishni tugatsa, nogironlik muddati qayta ko'rikdan o'tishi kerak bo'lsa, bularning barchasi to'lovga ta'sir qiladi. Ba'zan odamlar oldin berilgan, demak doim beriladi deb o'ylaydi. Lekin har bir to'lovning o'z asosi bor. Asos tugasa yoki yangilanmasa, to'lov ham savol ostida qoladi. Endi eng muhim nozik tomonlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat shuki, hamma o'z holatini boshqaniki bilan solishtirmaslik kerak. Bir qo'shni mendan hech narsa so'rashmadi desa, bu sizdan ham so'rashmaydi degani emas. Chunki pensionerlarning holati turlicha. Kimdir yoshga doir pensiya oladi, kimdir nogironlik pensiyasi oladi. Kimdir imtiyozli staj asosida pensiyaga chiqqan, kimdir harbiy xizmat yoki zararli mehnat sharoiti bo'yicha ustama oladi. Har bir holatda tekshiriladigan ma'lumotlar boshqacha bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat. Ortiqcha to'langan pul qaytarilishi mumkin. Bu juda muhim. Agar kimdir noto'g'ri ma'lumot sababli oyma-oy ortiqcha pensiya yoki ustama olib kelgan bo'lsa, keyin bu aniqlansa, davlat organlari ortiqcha to'langan summani qaytarishni talab qilishi mumkin. Men buni odamlarni qo'rqitish uchun emas, ehtiyotkorlik uchun aytyapman. Masalan, bir odamga har oy 300 ming so'm ustama noto'g'ri hisoblanib kelgan bo'lsa, bu bir yilda 3 million 600 ming so'm bo'ladi. Keyin bir yo'la shuncha pulni qaytarish oilaga og'ir tushadi. Shuning uchun mayli, tushyapti-ku deb e'tiborsiz bo'lish noto'g'ri. Pensiya summangizda keskin o'zgarish bo'lsa yoki tushunarsiz qo'shimcha ko'rsangiz, darhol izoh so'rang. Uchinchi nozik jihat chet elga chiqish va uzoq muddat yo'qlik masalasi. Ba'zi pensionerlar farzandlariga chet elga boradi. Bir necha oy yoki undan ko'proq qoladi. Bunda pensiya olish tartibi, bank kartidan foydalanish, ishonchnoma, yashash holati kabi masalalar oldindan aniqlashtirilishi kerak. Ayniqsa, pensionerning o'zi O'zbekistonda bo'lmasa, lekin pensiyani boshqa odam olayotgan bo'lsa, hujjatlar juda aniq bo'lishi kerak. Ishonchnoma muddati, vakolat doirasi va bank talablari mos kelmasa, to'lovda kechikish bo'ladi. To'rtinchi nozik jihat, nogironlik bo'yicha qayta tibbiy ko'rik. Nogironlik pensiyasi yoki ustama oladigan ayrim fuqarolarda belgilangan muddat bo'ladi. Agar tibbiy ko'rikdan qayta o'tish vaqti kelgan bo'lsa, uni o'tkazib bormaslik kerak. Bir kun kechiksangiz ham tizimda muddat tugagan ko'rinishi mumkin. Natijada to'lov vaqtincha to'xtatiladi yoki qayta hisob-kitob qilinadi. Shuning uchun tibbiy hujjatlar poliklinika yo'llanmalari, komissiya sanasi
Avvalgi xulosalar bitta papkada turishi kerak. 5-nozik jihat, familiya, ism, otasining ismi va tug'ilgan sana yozilishdagi farqlar. Bu mayda tuyuladi, lekin amalda eng ko'p muammo shundan chiqadi. Eski mehnat daftarchasida ism bir xil, pasportda boshqacha, diplomda familiya bir harf bilan farq qiladi. Nikoh guvohnomasida boshqa yozuv bo'ladi. Elektron bazalar bunday farqlarni darrov ko'rsatadi. Agar pensioner hali pensiyaga chiqmagan bo'lsa, lekin yaqin oylar yoki yillarda chiqadigan bo'lsa, bu masalani hozirdan tuzatish kerak. Pensiyada bo'lganlar ham qo'shimcha staj, qayta hisob-kitob yoki imtiyoz talab qilmoqchi bo'lsa, hujjatlardagi yozuvlar mosligi muhim. 6-nozik jihat ishlayotgan pensionerlar. Ayrim pensionerlar pensiya bilan birga ishlaydi. Bu qonundan taqiqlangan holat emas, lekin ish turi, daromad, rasmiy bandlik ayrim ustama yoki nafaqa turlariga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun men ishlasam pensiyam kesiladimi degan savolga umumiy javob berib bo'lmaydi. Yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik to'lovi yoki alohida ijtimoiy yordamlar bo'yicha tartib farq qiladi. Agar pensioner rasmiy ishga kirsa yoki ishni to'xtatsa, bu haqda zarur joylarda ma'lumot yangilanishi kerak. 7-nozik jihat, qarz va ijro hujjatlari. Ba'zan pensionerning bank kartasidan pul ushlab qolinadi. Odamlar buni pensiya kamaydi deb o'ylaydi. Aslida sud qarori, aliment, kredit qarzi, kommunal qarz yoki ijro hujjati bo'lishi mumkin. Agar iyuldan keyin to'lovlarda o'zgarish sezsangiz, avval bankdan ko'chirma oling. Keyin pensiya bo'limidan hisob-kitobni so'rang. Shunda pul kamayganmi, ushlab qolinganmi yoki kechganmi aniq bilasiz. 8-nozik jihat, firibgarlardan ehtiyot bo'lish. Har safar yangi talablar haqida gap chiqqanda ayrim firibgarlar faollashadi. Ular pensiyangiz to'xtab qolmasligi uchun kartangiz raqamini ayting. SMS kodni yuboring. Men sizga hujjat qilib beraman. Oldindan pul o'tkazing deb aldashi mumkin. Men qat'iy ogohlantiraman, hech kimga karta paroli, SMS kodi, mobil ilova kodi, PIN kodni aytmang. Pensiya masalasi bo'yicha faqat rasmiy tashkilotga boring. Pensiya jamg'armasi bo'limi, bank filiali, davlat xizmatlari markazi, mahalla yoki notarius. Telefon orqali kelgan noma'lum odamga ishonmang. Endi eng kerakli qismga o'tamiz. Men har bir pensioner va uning farzandlariga aniq reja beraman. Birinchi qadam, hujjatlarni tekshiring. ID karta yoki pasport amaldami? Muddati o'tmaganmi? Undagi ism, familiya boshqa hujjatlar bilan mosmi? Agar hujjat muddat tugayotgan bo'lsa, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qiling. Buni oxirgi kunga qoldirmang. Ikkinchi qadam, bank kartasini tekshiring. Bankka boring yoki ishonchli mobil ilova orqali karta muddatini, faol holatini, telefon raqami bog'langanini, SMS xabarnoma ishlashini ko'ring. Agar pensioner telefon ishlatmasa, farzandining raqamga bog'lash masalasini bank qoidalari asosida to'g'ri rasmiylashtiring. Boshqa odamning nomidagi karta yoki noaniq hisob raqamdan foydalanish kelajakda muammo tug'dirishi mumkin. Pensiya imkon qadar pensionerning o'z nomidagi hisobga tushgani ma'qul. 3-qadam, pensiya miqdorini tushunib oling. Har oy qancha pensiya tushishi kerakligini bilib qo'ying. Masalan, sizning pensiyangiz 2,70 ming so'm bo'lsa, bankka 2,6 ming tushsa darhol savol bering. Balki ushlab qolish bordir. Balki qayta hisob-kitob bo'lgandir. Balki bank komissiyasi yoki ijro hujjati bordir. Aniq bilish uchun bank ko'chirmasi va pensiya bo'limidan ma'lumot oling. Gap so'zga ishonmang, hujjatga qarang. 4-qadam, ishonchnomani tekshiring. Agar pensioner pensiyasini o'zi olmayotgan bo'lsa, ishonchnoma muddati tugamagan bo'lishi kerak. Ishonchnomada aynan pensiya yoki bankdagi mablag'ni olish vakolati yozilgan bo'lishi zarur. Ba'zi ishonchnomalar umumiy bo'ladi, lekin bank uni qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun notariusga borganda pensiya va bank hisobidagi mablag'larni olish uchun kerak deb aniq ayting. Agar pensioner yura olmasa, notariusni uyga chaqirish imkoniyatini so'rang. 5-qadam, yashash manzili va aloqa ma'lumotlarini yangilang. Agar pensioner boshqa tumanga ko'chgan bo'lsa, farzandinikida yashayotgan bo'lsa yoki telefon raqami o'zgargan bo'lsa, tegishli tashkilotlarda ma'lumotni yangilash kerak. Mahalla pensiya bo'limi, bank va davlat xizmatlari markazida qaysi ma'lumot qayerda turganini tekshirish foydali. Ayniqsa yolg'iz pensionerlar bo'yicha mahalla bilan aloqa muhim. 6-qadam, qo'shimcha to'lov va imtiyozlar asosini tekshiring. Agar pensioner nogironlik ustamasi, parvarish puli, boquvchisini yo'qotganlik to'lovi,
alohida xizmatlar uchun qo'shimcha yoki boshqa kompensatsiya olsa, bularning hujjatlari joyida bo'lsin. Tibbiy xulosa muddati, guvohnoma, ariza, bank rekviziti, oila tarkibi haqida ma'lumot, o'qish joyidan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Har bir holat bo'yicha talab boshqacha, shuning uchun o'z tumaningizdagi mas'ul bo'limdan yozma yoki rasmiy izoh so'rang. 7-qadam, hujjatlar papkasini tayyorlab qo'ying. Men har bir oilaga bitta oddiy papka qilishni maslahat beraman. Unda ID karta nusxasi, pensioner guvohnomasi bo'lsa, uning nusxasi, bank karta rekvizitlari, pensiya tayinlanganligi haqidagi hujjatlar, mehnat daftarchasi nusxasi, nogironlik bo'yicha xulosalar, ishonchnoma nusxasi, nikoh yoki tug'ilganlik guvohnomalari, zarur bo'lsa vafot etgan turmush o'rtog'i haqidagi guvohnoma nusxasi tursin. Hamma narsa bitta joyda bo'lsa, biror tashkilot hujjat so'raganda uyda izlab sarson bo'lmaysiz. 8-qadam. Murojaat qilganda og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Agar pensiya to'xtagan, kamaygan yoki kechikkan bo'lsa, pensiya bo'limiga ariza bilan murojaat qiling. Arizada ism, familiyangiz, pasport yoki ID karta ma'lumotlari, telefon raqamingiz, pensiya turi, muammo qachondan boshlanganini yozing. Masalan, 2025 yil iyul oyi uchun pensiya to'lovi bank kartamga tushmadi. Sababni tushuntirib berishingizni va to'lovni tiklash choralarini ko'rishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Arizani topshirganda kirim raqamini oling yoki elektron tarzda yuborsangiz, tasdiq xabarini saqlang. 9-qadam, farzandlar mas'uliyatni bo'lishi bo'lsin. Ko'p otaxon, onaxonlar hujjat, bank, elektron tizim, SMS kod, navbat olish masalalarida qiynaladi. Farzandlar o'zi hal qiladi deb qarab turmasligi kerak. Oilada bitta odam bank masalasiga, bitta odam hujjatlarga, bitta odam tibbiy ko'rik va poliklinikaga yordam bersa, pensioner qiynalmaydi. Lekin yordam beraman deb pensionerning kartasini butunlay nazoratsiz olib qo'yish ham to'g'ri emas. Har bir harakat ochiq, hurmat bilan va qonuniy bo'lishi kerak. 10-qadam, rasmiy manbalarni kuzating. Qaysidir Telegram kanal yoki qo'shnining gapi bilan xulosa qilmang. Pensiya bo'yicha o'zgarishlar haqida pensiya jamg'armasi, tegishli vazirliklar, davlat xizmatlar markazlari, banklar va mahalla orqali rasmiy ma'lumot oling. Agar biror yangilikni eshitsangiz, darhol vahima qilmang. Avval rasmiy tasdig'ini ko'ring. Chunki ba'zan odamlar eski xabarni yangi qilib tarqatadi yoki bir hududdagi tartibni butun respublikaga tegishli deb tushunadi. Endi men bir nechta vaziyatni aniq qilib aytaman. Agar sizning pensiyangiz odatdagidek tushayotgan bo'lsa, hujjatlaringiz joyida bo'lsa, kartangiz ishlayotgan bo'lsa, sizdan hozir talab qilinadigan eng asosiy narsa profilaktika. Ya'ni oldindan tekshirish. Agar pensiya tushishi kechiksa, birinchi kuni vahima qilmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Bankdan tushum bor yo'qligini tekshiring, keyin pensiya bo'limiga murojaat qiling. Agar pensiya kamaygan bo'lsa, sababini yozma ravishda so'rang. Agar hujjat talab qilinsa, qaysi hujjat, nima uchun, qaysi muddatgacha kerakligini aniq yozdirib oling. Agar siz nogironlik bo'yicha pensiya olayotgan bo'lsangiz, tibbiy ko'rik muddatini alohida belgilang. Telefoningiz kalendarga yozing. Farzandingizga ayting, poliklinikadan oldindan so'rang. Agar siz boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov olayotgan oiladan bo'lsangiz, farzandning yoshi, o'qish holati, oilaviy holatdagi o'zgarishlar to'lovga ta'sir qilishi mumkinligini unutmang. Agar siz pensiyani ishonchnoma bilan oldirayotgan bo'lsangiz, ishonchnoma muddat tugashidan kamida bir oy oldin yangilashga harakat qiling. Hurmatli yurtdoshlar, 1 iyuldan pensionerlar uchun yangi talablarning asosiy mazmuni shuki, ma'lumotlar aniq bo'lishi, hujjatlar amalda bo'lishi, bank va yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar to'g'ri turishi kerak. Bu tartib tayyor odam uchun qo'rqinchli emas, lekin e'tiborsizlik qilgan odam uchun pensiya kechikishi ortiqcha tekshiruv, qayta ariza yozish va hujjat yig'ish kabi muammolar paydo bo'lishi mumkin. Men sizga tavsiyamni yana bir bor aytaman. Bugunoq pensioner yaqinlaringizning ID kartasi, bank kartasi, ishonchnomasi, yashash manzili, telefon raqami va qo'shimcha to'lovlarga oid hujjatlarni tekshirib chiqing. Bitta papka tayyorlang, kerakli tashkilotlarga oldindan murojaat qiling, firibgarlarga aldamang va har bir masalada rasmiy javob oling. Agar sizda shu mavzu bo'yicha savol bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Qaysi hududdansiz? Qanday pensiya turi bo'yicha savolingiz bor? Muammo bank kartasidami, hujjatdami yoki pensiya bo'limidami? Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarga alohida javob berishga harakat qilaman. Videoni foydali deb bilsangiz,
albatta like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki pensiyalarımızın haqqı vaqtida va to'g'ri yetib borishi uchun bunday ma'lumotlarni hammamiz bilishimiz kerak.